Heyo, hammaga salom, obunachilar, sizlarga mana shu o'sha Telegram. Sizlar ham xohlaysizmi? Xuddi mana bunday yozuv qilishni xohlaysizmi? Unda tezda menga obuna bo'ling. Verdalu. Yeah. Balo bildi. Havay, banda maxluqti bu. Oh, bu meni kanalim bu haq. O'chirib tashlasam shu kanalim jonga tegdi. Anime chat. Nima? Siz. Yo'ldoshim Abu Bakr bu kim bo'ldi? Lejo chat. Menimcha mana bu chatda. Mana shu chatda sizlar menga yozasiz. Tushunarlimi? Bu yerda albatta hamma obunachilarimiz admin bo'lgan. Allaqachon sizlar ham keling va siz ham obuna bo'ling. To'xtang. Birinchi siz kanalimga obuna bo'ling. Kanalimga ham shu chatni obuna ko'paytirish, iltimos. Ko'paytirish uchun bitta mening kanalimga obuna bo'ling va keyin bu chatga kirib bemalol yozing. Bu yerda hamma obunachilar admin. Begonalar esa Razi Siraziba. Siraziba. Sher. Sizlarga bu yana buyruqlari bilan tanishtirib o'taman. Qaranglar, kelganlar nima o'rgatishdi mana. Members, siz qo'shgan odamlar, your members, repli qilgan odamni qo'shgan odamlari adidi. Guruhga majburiy odam qo'shish top. Eng faol foydalanuvchilar help, barcha buyruqlar haqida help ma'lumotnoma al, hammaga qo'ng'iroq qiling. Kalla, aktiv chaqirish. Koloniya, hammani birma-bir chaqiring. Stop, chaqiruvni to'xtatish. Unreg, qo'ng'iroq chiqing. Unregs, ro'yxatdan o'tmaganlar ro'yxati. Settings, chat sozlamalari. Language, suhbat tili. M, qo'ng'iroq belgisi. Begma to'liq uzunlikdagi qo'ng'iroq belgisi. Tushunarli bo'lsa, mana shunchasini nima qilamiz va aktiv qilamiz hozircha. Aktiv. Hayajon. Xullas kalom, hozir mana bu bo'lsin, yana menimcha ko'p hali kutamiz va sizlarga ungacha mana buni, bu bilasizmi, qanaqa zo'r, bundagi pullarni olsangiz ham bo'ladi. Tezda buni joyiga qo'y deb xohlaganingizcha ukangizga baqirsangiz ham bo'ladi, albatta ukasi yo'qlarga. Bilmadim, lekin ukasi borlarga judayam qiziqaman, chunki bilmadim, baribir ham ukasi bor yoshida. Ukaning bag'rida degan she'r aytaymi? Mana qaranglar. Hozir men Javohir Edo guruhida. Mana. Qarang. Guruhida konkurs. Bu guruhda konkurs. Ular norozilik bildirdi. Odamlarni soxta bu dunyoni. Odamlarni soxta bu dunyoni, do'stim sen o'yla u dunyoni. Odamlarni soxta bu dunyoni, do'stim sen o'yla u dunyoni. Odamlarni soxta bu dunyoni, do'stim sen o'yla u dunyoni. Ayajon, shahar ketib olmang. A sen nima qilasan sen? Olti so'm ichida pul. Aytmasan. Xullas kalom. Odamlarni soxta bu dunyo. Odamlarni soxta bu dunyoni. Do'stim sen o'yla u dunyoni. Men qanaqa aytishim? Hozir aytib beraman. Surut qilib. Odamlar soxta bu dunyoni, do'stim sen o'yla u dunyoni. Odamlar soxta bu dunyoni, do'stim sen o'yla u Men konkurs boshladim. Qanday? Shunday. Muhammad suv reklama tarqatmayman. Ey, balo tarqataman men. Qanday guruh? Mana bu guruhga bir kirib ko'ramiz. Albatta yaxshi bo'lsa sizlarga tavsiya beraman. Yo, bu Eva Yunus. Ey, nima edi? Ha, Eva Yunus. Do'stimizdir. Ayjon, tez narxini ayting menga. Qancha ular? Ular 3 so'm, kattasi 6 so'm. Rizi bor. Sharaf 3000 so'm deng. Biz bu kanal ekan, biz bilmabmiz. Biz kanalni yomon ko'ramiz. Bu kanal sizlarga tavsiya beraman, aniq. Salom, menga mod kerak. Kimda mod bor? Kimda bor? Uzr, men sizni her botizga. Ha? Yangisidan beraymi? Uzr, men sizni her botiz deb. Men dizimdagi bot. Shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ya bu nima edi? No, bu meni Yo, mana bular meni kanalimga reklama qilishyapti. O'z yuziniki. Mana bu Dizer Help mana. No, bunisini bilmadim. Bu kimnidir ismini bir chiqarib qo'yibdi. Lekin men bilmayman, men bu kimni ismi. Xullas kalom, bilmadim. Aytgancha bu kimni ismiligini nima qilib esimga, o'zimni ismim esimga tushib ketdi. Aytgancha obunachilar meni ismimni va yoshimni, qayerdaligimni hammasini, hamma men haqida hamma ma'lumotlarni bilishni xohlaysizmi? Unda sizga eng zo'r shartlar. Birinchi shart. Aytaveraymi birinchi shart? Birinchi shartimiz ham albatta bizning kanalimizga obuna bo'lish. Ya'ni YouTube mana shu kanalimizga obuna bo'lish. Keyin esa bizning mana bu guruhimizni obunachisini ko'tarish. Bu ham birinchi shartning ichida ikkita, ikkinchi shartning ichida ham ikkita. Va bu ikkinchi shart. Ikkinchi shartni eshiting. Siz kanalni bunday katta qilib, nima deysiz, kanalga obuna qo'shishingiz kerak. Qo'shishni xohlamasangiz unda o'ldim. Adashdim. Albatta menga obuna bo'ling. Agarda qo'shishni xohlamasangiz mana patrulniy xizmat bot, bu mening botim. Bu bot haqida eshitganmisiz? Bu bot o'zini egasini ham chaqira oladi. Kim oladi bilmaydi. Короче, bu kanal mening kanalim. Albatta bu yerda bunday ko'ramiz. Liba kanallar mana bu Ikrom va bu o'sha yomon makon hammaga ban bergan o'sha. Bu Ikrom bizning obunachimiz. Bu bizni ham hamkorimiz, shuning uchun u kanallarni va guruhlarni ishlashdan bosh tortmoqchi bo'lsa, agar Makonga murojaat qilsin. Chunki Makon uni nimasi hamkorlikda. Majlis boshlandi. Obunachi yettita. Yunus va Minecraft xullas. Yunus iltimos shu kanalga qo'shilinglar. Admin qilaman keraklisida. Mana shu kanalga qo'shilasizlar. Telegram kanali albatta. Bu ikkinchisi. Ikkinchisi bu. Menimcha endi boshqasini. Bu ikkinchi shart edi va uchinchi shart esa shunchaki shu kanalga obunachilarni ko'paytirib, YouTube kanalga ham obunachilarni ko'paytirasiz. Nima deysiz? Mana shu sonda arxivlaymi yo'qmi? Anchadan beri na yozadi, na hech narsa qiladi, na hech baloqmay. Короче, agarda siz mana shu shartlarni bajarsangiz, men sizga eng zo'r konkursni yaratib beraman. Albatta bu haqqoniy bo'lishi uchun men uni ataylab Google'dan skachat qilganman va siz buni haqida bilasizmi yo'qmi? Javohir это group. Agar siz Google'da ham obuna bo'lishni xohlasangiz, unda bugun esa konkursni boshladik. Va sizlar bilan men edim. Endi esa xayr desam ham bo'ladi. Va men.